Hop, lankabelni ulaganimizdan keyin check printer o'chuv holatda bo'ladi. Mana fit degan knopkasini bosib turib, yoqish bosamiz. Mana check chiqadi bu. Mana check chiqadi. Ichidan IP'sini ko'rib olamiz. IP'si necha? IP'si mana 192.168.1.168 ekan. Endi agar biz bunaqa check printerdan ko'p ulamoqchi bo'lsak, hammasiniki IP'si bir xil bo'lganligi bu IP'ni biz o'zgartirib olishimiz kerak bo'ladi. Buni qanaqa qilamiz? LAN kabeli bilan buni yaxshi ulaymiz. Ulaganimizdan keyin bu yerda anaqaga setga kiramizda, setdan birinchi IP berib olamiz bu yoqqa. Tak, mana ulaganimizdan keyin men LAN anaqaga kirib turib. Xo'sh. Tak, qani edi? Amin kiramiz. Panel upravleniyada tak sitvoy setimizda mana bunaqa network bo'ladi. To'rt burchakli panel upravleniyada joylashgan. Shuning ichiga kiramiz. Xo'p, bu yerdan keyin mana internetni ochamiz. Keyin buni ichiga kiramiz. To'g'ri, mana bu to'g'ri ichiga IP ni ichiga bosib turib, IP adres qo'yib olamiz. Misol uchun 192.168.1.168 bo'tdi. Lekin men IP portimni 130 qo'ydim. Hech qachon bun bilan buniki bir xil bo'lishi kerak emas. 130 qo'ydim. Mask 255.255 qoladi. O'zi avtomatik chiqazib beradi va OK tugmasini bosaman. Close bosaman, close bosaman, chiqib ketaman. X bosib, keyin brauzerni ochaman. Endi men bunaqa printerdan ko'p ulamoqchi bo'lganim uchun qolgan printerlar IP'sini o'zgartirish uchun bu yerga keyin IP ni yozaman. 192.168 mana mantiq necha bo'lsa 1.168 yozaman. Yoz enterni bosaman. Mana bunaqa nastroykasi chiqadi. Mashdan printerni ichidagi mana 168 IP ni o'zgartirib olaman. Masalan, bitta printerimda 168, ikkinchi printerimda 170, uchinchi printerimda 175 qilib qo'yib olaman. I saqlayin tugmasini bosaman. Bo'ldi. Endi bu 3ta printerni qanaqa qilib kiritishni tushuntirdim. Agarda bizda bitta printer bo'ladigan bo'lsa, LAN printer bo'ladigan bo'lsa, shunchaki ulaymiz, IP'sini chiqazib olamiz. Bu yerga boyidagi sitvoyga kirib turib, nastroykadan to есть IP beramiz bu yerga. Bir-biri ulandi. Endi ikkinchi qiladigan ishimiz Telegramdan Yespos qidirib topamiz. Yespos Uzbot. Tak, mana Yespos Uzbot bor. Shuni qidirib topamiz Telegramdan. Ichiga kirganimizdan keyin tak, bu botni ichida mana bunaqa ochilib printer degan joy bor. Shuni ustiga bosamiz. Keyin mana Mayhington degani bor. Shuni ustiga bitta bossak, bizga driver tashlab beradi. Ikkita. Birinchi driverni ustiga skachat qilib olamiz. Skachat qilib oldik. Birinchi driverni, driverni olamiz, rabochiy stolga tashlab olamiz. Tushgandan keyin yopishib ketamiz. Ikki marta bosamiz. Hop, ikki marta bosamiz driverni. Bosildimiz. Ha, bosildi. Keyin OK tugmasini bosamiz, mana bunaqa chiqadi. Next bosamiz. Mana rabochiy stolga chiqazib olamiz. Next installni bosamiz. Ustanovka bo'ldi. Keyin finish bossak bizga ochiladi. Ochilgandan keyin bu yerda 80 tanlini tanlaymiz. Mana bittadan bitta portni tanlay olamiz. Masalan, men COM1 portini tanlay oldim. Keyin install driver tugmasini bosamiz. Bizda yana ustanovka printer degan yozuv ham chiqishi mumkin. Install deb shu install tugmasini bosib o'ramiz. Agar chiqsa, chiqmasa mana bunaqa narsa ochiladi. Endi ikkinchi qiladigan ishimiz bu yerdan port degan joyga o'tamiz. O'tganimizdan keyin add port degan bor, ya'ni debit port bo'lar ruschada. Ustiga bosamiz. Keyin local port, new port qilamiz. Ha, standart tanlaymiz. Bu yerda standartni tanlab turib, keyin new port deymiz. New port deb bosamiz. Yo, bunisi emas, mana new port deb bosamiz. Keyin next deb bosamiz. Keyin printer IP'sini tergin deydi. Demak, bizning printerimizning IP'si qog'ozimizda o'zgartirmaganmiz. Shu sababli mana shu qog'ozni teramiz. Agar o'zgartirgan bo'lsak, shu o'zgartirganimizni teramiz. Xo'p, masalan 192.168.1.168 bo'ldi. Terib oldik. Keyin next tugmasini bosamiz. Kutib turamiz, ancha kutib turamiz, aylanib o'zi topib oladi buni.
Xo'p, top oldi. Undan keyin next tugmasini bosamiz. Va finish tugmasini bosamiz. Xo'p, endi close bosamiz. Mana bu yerdan o'zi avtomatik tanlanib qoldi port. Mana 192 168 ptichka bo'lib qoldi, tushib qoldi. Endi apply tugmasini bosamiz, ya'ni preminit bo'ladi ruschada bo'lsa Windowsiz. Bosganimizdan keyin birinchisiga olib o'tamiz, generalga, keyin print test qilamiz. Test qilsak mana chek chiqadi. Test tugmasini bossang, yani shunaqa chek chiqish kerak. Bu degani ulandi degani. Ya'ni test chek chiqazib berdi. Shu tartibda lan kabel bilan ulanadi.